Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Dekarling Detailing studiyamizdagi navbatdagi tayyor avtomobil bu 2020-yilda ishlab chiqarilgan Chevrolet Cobalt avtomobili. Avtomobilni biz Ximchis ko'chadan olib qolgan edik. Avtomobilning bir nechta detallari qo'shimcha usulga sifatida qo'shilib ketdi. Avtomobilni kompleks hamma ishini bitkazib, mana studiyamizdan chiqazib yuboramiz. Sizlarda bo'lsa bu Cobaltni juda ham ko'p storijlarimizga yukladim. Juda ham ko'p katta o'zgartirishlar kiritib berganmiz deb ko'rsatayotgan proyektdan. Qorasli avtomobil obshivka qismini to'liq plastik qismlarni sepib berganmiz va mana bu qismlarni ko'sha qilib berganmiz Uz Custom Pro tomonidan. Bu detallar ham juda ham qattiq qirilgan edi. Bunani mana Kovni karbon aqua print qilib berganmiz va ustidan qora lak sepilgan skromli chiqishi uchun. Qorasli umumiy videoga baho berishingiz mumkin. Bu plastiklari, obshivka detallari, hattoki mana barlarigacha to'liq kraska sepilgan va o'zini kraskasidan sepib mana avtomobil hayotga qaytarilgan desa bemalol bo'ladi. Qorasli orqa qismini, sidenalarni, gilamlarni, pataloglarni to'liq yechib yuvganmiz. Hozir mana patolog yechayotgan joylarni ham yuklayman. Qorasli mana shu sandiklaridan, rezinka joylaridan qishayib qolganda bemalol suv, loy, hamma narsa kirib yurgan bo'lgan. Hozir mana biz germetikalab to'liq yopib, avtomobilning keyingi gilamlarini yig'ishni boshlaymiz. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Mana shunaqa avtomobillarning tegida teshik joylari bo'lsa ham, Ximchis joylarida yopib yuboramiz. Ko'rasizlar, avtomobil qanaqa holatga yetib kelgan. Hattoki mana shu tablosini ham ichida changlari bor edi, o'shani ochib turib tozalab berganmiz Ximchisga. Lekin oddiy Ximchisga tarifimiz bo'yicha 150 dollarga qilinayotgan avtomobilimiz, ko'rasizlar. Nima ishlab qilib berganmiz? To'g'ri aqua print va koja detallariga alohida pul to'layaptilar. Xo'p, avtomobilni 4 ta diskasini yechib, to'liq ximchistga qilganmiz. Bunaqa diskani ko'pincha yechmasdan yuviladi, lekin bizda to'liq yechib yuvganlarimiz videolari bor. Mana ko'rasiz, avtomobil motor qismini ham 3 ta tarafdan, ya'ni 2 ta kolesni arka hamda motorni atsakka tepasidan yuvib berganmiz. Ko'rib ishimizga baho berishingiz mumkin. Xo'p, kimga shunaqa ximchistga xizmatlari ham kerak bo'lsa, bemalol Dekarling Detailing studiyasiga murojaat qilsangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.